Maymana shahri parkining Kamalak maydoni. Gullanayotgan o'nlab qiz va yigitlarni baladiya xodimlari gullar bilan kutib olishmoqda. Afg'onistonda aksar oilalarning iqtisodiy ahvoli yomon bo'lgani uchun yoshlarning turmush qurish orzulari osongina amalga oshmaydi. Atiqullo 3 yil oldin unashtirilgan edi. Erondan qaytarilgandan so'ng bu uchun bepul to'y o'tkazilishi quvonchlik xabar bo'ldi. Qalin uchun ketdim Ironga. Ironga bordim, rad bo'lib keldim. Maktab ketdi, 2 yil nokon qoldim. Bu yil imtihoni konkur beradim. Shular pas keldim, imtihon berdim, sin piyozdaman. Agar Iron ketmasam, men shu yil imtihoni konkur beradim. Shundan mushkulotlar tamomi boshqa bordim ham ko'palar. Madaniy faollar bunday marosimlar ko'proq o'tkazilishi oila qurish uchun muhim deb ta'kidlashadilar. Xo'p, noto'g'ri rasm rusum anotlar borligi, mana shu qalindi ko'pligi, siz 6-7 o'nlab afg'oni, bu o'nlab afg'oni deyarli 20 ming dollar. Buni hech bir yigitni uncha bir qudrat tavoni yo'q o'nlab afg'onni bir yerda yig'ib, keyin to'y xarajatini o'tkazsa. Bu tadbir xarajati milliy tojirlardan biri tomonidan to'lanib, har bir juftga qolin va pul ham berildi. Hamda 1000 dan ortiq kishiga tush taomi hozirlandi.